yurtimiz aholisining hayot tarzini yaxshilash, tinchlik va xavfsizligini ta'minlash uchun davlatimizda tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. Biroq globallashuv jarayonida xalqaro terrorizm, turli guruhlarning g'arazli xatti-harakatlari va chegara bilmasligi bugungi kunda barchamizdan ogoh va yanada hushyor bo'lishni taqozo qilmoqda. Ba'zida fuqarolarimiz bilib-bilmasdan yuqoridagi kabi xalqaro terrorchilik vakillariga ko'mak berayotganliklari va amaldagi qonunchiligimizga muvofiq javobgarlikka tortilayotganliklari tashvishlanarli holdir. Eslatib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi amaldagi jinoyat kodeksining 155-moddasida terrorizmni moliyalashtirish kabi harakatlar uchun, ya'ni terrorchilik tashkilotlariga yoxud ularning vakillariga bevosita yoki bilvosita har qanday ko'mak va mablag' berishga qaratilgan faoliyat 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi belgilab qo'yilgan. Xalqaro terroristik tashkilotlar vakillari internet tarmoqlarida turli sahifalar ochib, go'yoki xorijdagi musulmon birodarlarga yordam ko'rsatamiz degan yolg'on va puch va'dalar bilan kuzatuvchilar ishonchiga kirmoqda. Huquq tartibot vakillari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida ana shunday yashirin guruh faoliyati aniqlandi. Aniqlanishicha, ular aldov yo'li bilan aholidan pul mablag'lari yig'ib, Suriyadagi terroristik tashkilotlarni moliyalashtirishga uringanlar. Achinarlisi, yuzlab yurtdoshlarimiz bu kabi g'araz maqsadli yashirin guruh a'zolarining aldoviga ishongan. Voqealar tafsilotini ularning o'zidan eshitamiz. Telegram tarmog'i orqali menga xabar kelgan, bu yerdagi musulmonlarni qiyinchiliklari, azoblari ko'rsatilgan ilova ostida video va yordam berish maqsadida shu anaqa xabar kelgan. Musulmonlarga yordam berish maqsadida ma'lum bir pul miqdorini karta orqali jo'natganman. Huquqdan muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tushuntirish olib borgandan keyin xabarim bo'ldiki, bu boshqa maqsadda yig'ilayotgan pullar ekan. O'zingiz ko'rmagan, bilmagan, tanimagan insonlar, guruhlar tomonidan yo'llangan bu takliflarga rozi bo'lmanglar. Ijtimoiy tarmoq orqali Instagramda o'tirganimda Yaxshilik Karvon degan profil ko'rdim. Keyin 5000 tali obunachisi bor ekan, uni ishonchli deb tekshirib, o'sha obunachilarga keyin kirdim. U yerda qarasam, o'sha profilda Afrikaga, keyin qiynalgan odamlarga yordam berar ekan. Keyin men u kartasini oldimda, kartasiga ma'lum bir miqdorda mablag' o'tkazdim ularga yordam bo'lsin deb. Qimmat o'tkazdim, o'sha ehson qilish maqsadida. Ular ishonchli qilib qilganki, o'sha o'zbeklar nomiga quduq ochtirib odamlar ichiga kirib olib, shunaqa yo'l bilan odamlarni aldagan ekan. Misol, ota-onasi yoki kimdir o'lib qolgan farzandiga qilib mana shunaqa quduq ochtirdi, shu nomidan shunaqa farzandlar qilib, u o'sha Afrikadagilar gapirtirib chiqqani uchun o'shanga ishonganman-da. Hozir afsusdaman ko'p. Shubhasiz, bugun hayotimizni zamonaviy texnologiyalarsiz tasavvur qila olmaymiz. Ayniqsa, mobil telefon yordami bilan butun soatlab sarflanadigan vaqt daqiqaga almashgan. Ehtiyojmand insonlarga mehr qo'lini uzatish, ularni yolg'izlatib qo'ymaslik xalqimizga xos ezgu fazilatlardan. Moddiy ko'maklashish jarayonlari aloqa vositalari yordamida ham amalga oshirilyapti. Ayni shundan foydalangan xalqaro terroristik tashkilot a'zolari turli pul o'tkazmalari orqali pul yuborish uchun aynan o'zlarining plastik karta raqamlarini ijtimoiy tarmoqlarga joylaganlar. Masalan, bugungi kunda huquq tartibot organlari tomonidan jinoyat kodeksining 155-moddasi, ya'ni terrorizm harakatlari uchun qidiruvda bo'lgan va Suriyadagi terrorchilik tashkilotlari safida harakatlanayotgan Ikromov Jaloliddin Ziyomiddin o'g'li nomiga rasmiylashtirilgan plastik karta raqamlari ijtimoiy tarmoqlarga joylangan va fuqarolarimiz ushbu plastik kartalarga pul mablag'lari yuborganlar. Hamda bu bilan o'zlari bilmagan holda qabih niyatli terrorchilarni moliyalashtirishga hissa qo'shib qolganlar. Telegram kanalidan reklama ko'rib qolganman. Yaxshilik Karvoni degan. Men ham o'zimni hissamni qo'shmoqchi bo'lib pul tashlagan edim. Yordam berish maqsadida imkon qadar. Bu guruhni ekstremist shu oqimlarga qarashliligini bildim. Bilib bilmay pul tashlamanglar. Iloji boricha ishonchli, shu o'zimizda qiynalganlarga yordam beringlar. Shu internetda reklama chiqib, shu yordam berish haqida chiqqanda, berilib tashlab yubordimman deb bilmasdim. Ichki ishlar xodimlari tushuntirishdi. Bizga bilmagan joyga pul tashlash kerak emas. Birinchi navbatda o'zini yordam aqllariga yordam berish kerak. Odamning olasi ichida bo'ladi degan gap bejiz aytilmagan. Bunga ushbu voqea yana bir bora isbot bo'lganini ko'rish mumkin. So'nggi pushaymon o'zingizga dushman bo'lib qolishdan
ehtiyot bo'ling.